Endi o'zbekistonliklar Rossiyada pasport olishlari mumkin. Bu borada O'zbekiston rasmiylari Migrant kanaliga intervyu berdi. Pasportlarni shu yerda rasmiylashtirib berish hozir mana sharoiti yaratib beryapti. Biz bu to'g'risida rasmiy xat oldik, rasmiy ruxsat berildi bizaga. Normativ xarakterga ega bo'lgan bu hujjat. Shunga asosan mana biz hozirdan boshlab pasport yo'qolgan bo'lsa yoki yaroqsiz holga keladigan bo'lsa va boshqa bir ayrim toifadagi fuqarolarga biz yordam berishga tayyormiz. Hujjatlar o'rganib chiqiladi. Shaxsi tasdiqlansa, hamma hujjatlari agar o'rganib chiqilib, biron bir qonunda ko'zda tutilgan to'sqinliklar bo'lmasa, biz ularga shu yerda ham vatanga qaytish guvohnomasini rasmiylashtirmasdan, O'zbekistonga qaytarmasdan shu yerda o'zida pasport rasmiylashtirib berishga tayyormiz. Lekin o'zbekistonlik qator migrantlar pasport olishda qiynalishayotganini da'vo qilishmoqda. Ikki marta pasportga telefon qildimda, so'radim, mana o'g'lim bor, voyaga yetmagan, shuni pasportda prosrochen bo'lgan, intervyuda shunaqa dedilar, shu rostmi, rost bo'lsa boray desam, ha, keling hujjatlarni olib keling dedi. Men bordim, 23-da borsam, o'sha именно intervyu bergan kishi chiqdi-da, yo'q, unaqa deganim yo'q deb turibsa bo'ladimi? Rasana qildim, siz intervyuda aytdingiz-ku, desam yo'q, men unaqa deganim yo'q. Martin xuddi shu joyi bor, kamiga dedim, Botirjon именно savol berdi sizga. Sizga bolalarniki, yosh bolalarniki deganda, hujjatlarni ko'rishimiz kerak, tekshirishimiz kerak deb aytdingiz-ku. Desam yo'q, unaqa deganim yo'q dedi. Hujjatini ko'rmadim-da, pasportda o'sha prosrochka bo'lgan pasportini ko'rsatdim-da. Tim bo'lsa, men ikki marta telefon qilib qayta-qayta so'radim. Men bekorga bormay, shuncha yo'l bosib, tim bo'lib bolangiz olib keling deyapsiz, u hujjat yo'q, bolani Moskvaga olib borish men uchun juda qo'rqinchli. Shundan so'ng yurist Botirjon Shermuhammad bilan bog'landik. Bu intervyu shu konsullik, bosh konsullikda taklif bilan bo'ldi, ular taklif qilishdi. Va shu yerda o'sha shu yangilik bor deb aytishib, shunaqa intervyu qilindi. Va bu narsani iloji boricha tezroq shu fuqarolarimizga, hamyurtlarimizga tarqatish kerak, iltimos qilindi. Shunga qarab biz ham o'sha tezroq montajni qilib, o'sha o'zimiz kanalimizda qo'ygandik. Bizga ham shunaqangi noroziliklar bo'lyapti. Ya'ni men bizni tushunishimiz mumkinki, biz bir ma'lumot beruvchi axborot kanalimiz. Biz o'zimizdan o'zimiz aytganimiz yo'q, haqiqatdan ham o'sha elchixonaning rasmiy vakilini o'z og'zi bilan aytgan intervyusini qo'ydik. Haqiqatdan ham mana elchixonaning saytida ham shunaqangi doimiy ro'yxatdan tashqari vaqtinchalik konsul ro'yxati borligi, bu yerda ham shu 6 oydan ortiq yurgan chet el fuqarolari, O'zbekiston fuqarolari shunaqangi nima mehnat qilish keladimi, davolanish keladimi, talaba sifatida keladimi, farqi yo'q. Kelib shunaqangi pasport olish mumkinligi yozilgan saytning o'zida. Lekin nima sababdan unaqangi ba'zi fuqarolarimizga telefon qilganda yoki borganda bu narsa umuman yo'q deb javob beryapti, shuni ham tushunarsiz. Endi bu narsa qonunda bor narsa, elchixonaning rasmiy vakili aytgan narsa qanchalik amalda borligi, uni qanday qilib talab qilib olish endi albatta o'sha elchixona xodimlariga, fuqarolarimizga bog'liq. Biz so'radik, masalan shu narsani so'raganimizda shu bizga aytilgan narsa hozirgi kunda faqatgina shu tashqi ishlar vazirligidan javob kelishi so'rovnomaga. Shu bilan bog'liq javob, boshqa javob yo'q hozircha. Faqatgina shu fuqarolar huquqlarini talab qilishlari mumkin, chunki qonunda bor, elchixonaning o'zini saytidan yozilgan pasport olishni, berishni talab qilishlari mumkin. Sababi haqiqatda qonunda bor narsa nima sababdan mansabdor shaxslar tomonidan berilmayapti, amalga oshirilmayapti degan savol bor. Bu yuzasidan mana Tashqi ishlar vazirligi bor, prezident o'sha qabulxonasi bor, ularga masalan portali bor, ularga shikoyat qilish mumkin. Bundan boshqa bir chorani ko'rmayapman hozirgi kunda. Muhojir Tashqi ishlar vazirligiga ham murojaat qilganini aytmoqda. Tashqi ishlar vazirligi hech qanaqa bu bizning kompetensiyamizdan emasdi. Men rosa telefon qildim, 2-3 nomerlar bor ekan, 2 odam ko'tardi, biz bu narsaga aralasha olmaymiz. BBC O'zbek xizmati o'zbekistonliklarga Rossiyada pasport berilishi borasida yuzaga kelayotgan savollar bo'yicha konsullikdan hozircha izoh ololgani yo'q. Lekin faollar Rossiyadagi O'zbekiston konsulliklari ishini bu yerdagi migrantlar soniga ko'ra ehtiyojiga moslab qayta ko'rib chiqishi kerak degan fikrda. O'zi umuman olganda biz xohlardikki, konsullik bo'limlarida ko'proq xodimlar bo'lsa, ko'proq shunaqangi texnik imkoniyatlar yaratilsa, endi fuqarolarimiz mana Rossiya, Qozog'istonga o'xshagan odam ko'pligini hisobga olib, juda ko'p ish bilan ishlari tushib boradi. Mana hozir men ko'ryapman Qirg'izistondagi bugun yangilik chiqdi, hatto Qirg'izistonda elchixonasida
konsulli bo'limida, hattoki haydovchilik guvohnomalarini almashtirish imkoniyati bor ekan. Shunga o'xshagan narsalar ko'proq yordam berilsa, fuqarolarimiz o'sha davlat bojini, konsullik to'lovlarini to'lashga tayyor. Asosiysi uyga borib kelish bir ehtiyoji bo'lmasa, shunaqa yengillik bo'lsa, meni fikrimcha davlat tomonidan ancha yordam qilingan bo'lardi. Shu narsani iloji bo'lsa ko'paytirilsa, mana bu yil saylov yili boshqa degandek fuqarolarimizga xizmat bo'lsa yaxshi bo'lardi. Biz ham xursand bo'lardik. Chunki buncha ko'p odamni albattaki o'ziga yarasha ehtiyojlari bor hujjat bilan bog'liq davlat tomonidan o'z vazifasini bajarib yordam bersa, ko'pchilikka yaxshi bo'lardi.